Barcha aziz mehmonlarimizga bugungi mana shunday go'shamizni to'ldirib turgan yaxshilarga xush kayfiyat tilaymiz va mana shu to'yxonamizga mehmonlarimiz kelishda davom etar ekan, biz yana bir bor barchani bugungi tantanamiz quchog'iga to'g'ridan to'g'ri chorlab qolamiz. Kezib qancha millat elatni, ko'rib qaytdim qancha odamni. Topolmadim jonga rohatini, ona yurtning bo'yi boshqacha, o'zbegimning to'yi boshqacha. Davradagi fayzi nurga qarang, tillaridagi shukurga qarang, kimning xayol o'yi boshqacha, o'zbegimning to'yi boshqacha. Barcha aziz mehmonlarimizga bugungi mana shunday go'shamizni to'ldirib turgan yaxshilarga xush kayfiyat tilaymiz va mana shu to'yxonamizga mehmonlarimiz kelishda davom etar ekan, biz yana bir bor barchani bugungi tantanamiz quchog'iga to'g'ridan to'g'ri chorlab qolamiz. Kezib qancha millat elatni, ko'rib qaytdim qancha odamni. Topolmadim jonga rohatini, ona yurtning bo'yi boshqacha, o'zbegimning to'yi boshqacha. Davradagi fayzi nurga qarang, tillaridagi shukurga qarang, kimning xayol o'yi boshqacha, o'zbegimning to'yi boshqacha.